O'zbekistonda haj mavsumi qachondan boshlanishi ma'lum bo'ldi. O'zbekistonda haj mavsumi joriy yilning 4-iyunidan boshlanadi. Bu haqida Din ishlari bo'yicha qo'mita xabar berdi. Qayd etilishicha, O'zbekistondan Saudiya Arabistoniga shu yilning 4-iyunidan 19-iyunga qadar har kuni 4 ta aviaqatnov amalga oshiriladi. Bu yil 10 ta hududiy aeroportlardan Toshkent, Madina, Buxoro, Madina, Namangan, Madina, Farg'ona, Madina, Samarqand, Madina, Qarshi, Madina, Termiz, Madina, Urganch, Madina, Nukus, Madina va Navoiy, Madina yo'nalishlari bo'yicha ziyoratchilar haj safariga kuzatiladi. Bildirilishicha ziyoratchilarni guruhlarga ajratish, ellik boshlar biriktirish, ularning malakasini oshirish, shifokorlar ajratish, oshpazlarni jalb etish ishlari yakuniga yetkazilgan. Haj 2023 mavsumiga tayyorgarlik ishlarini amalga oshirish maqsadida dastlabki ishchi guruh Saudiya Arabistoniga jo'nab ketgan va ayni paytda ular tomonidan barcha tashkiliy va amaliy sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Ma'lum qilinishicha, tajribali ulamolar tomonidan ellik boshlar bilan ziyoratchilarga xizmat ko'rsatish yuzasidan safar oldi o'quv mashg'ulotlari o'tilgan. Guruh rahbarlari ziyoratchilar bilan safar oldi o'quv mashg'ulotlarini boshlab yuborgan. Qolaversa, ziyoratchilarga haj risolasi ham taqdim etilgan. Bundan tashqari, O'zbekiston musulmonlari idorasining rasmiy veb-sayti va ijtimoiy tarmoq sahifalarida haj ibodati haqidagi turkum suhbatlari, tavsiyalar, maqolalar va shariy savol-javoblar berib borilmoqda, deyiladi xabarda.